Sizlarga reklamaga chiqmagan chek va uylar qiziqmi? Bizda borda mana. Xudo xohlasa, O'sh область bo'yicha sizga O'sh область, Armon rayoni bo'yicha sizga qayerdan chek kerak bo'lsa, bemalol murojaat qiling. Xudo xohlasa, reklamaga chiqmagan chek va uylarni bilan sizni tanishtiramiz. Sizga qayerdan va nech pulgacha summasini aytsangiz, biz ana shu summagacha bo'lgan cheklarni sizga ko'rsatib o'tamiz. Sizga chek va uylar qiziqmi? 0552 28 28 13 raqamiga bemalol murojaat qiling va siz reklamaga chiqarmasdan uyingizni yoki chekingizni yoki biznes plan joylaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qiling. Абсолютно zo'r narxlarda sotib berishga harakat qilamiz. Inshaalloh, dokumentlarni o'zimiz полный контроль ga olib, dokumentlarni ham полный tekshirib, reklamaga chiqadigan va chiqmaydigan cheklarni ham dokumentlarni birinchi очередь tekshiramiz. Dokumentlarda muammosi bo'lmasagina biz sizga ko'rsatib o'tamiz u narsani. Qiziqqan aka uka, opa singil bemalol murojaat qiling. Assalomu alaykum.